Iliq suv har dardga davo. Iliq suv og'ir kasalliklarga shifo ekani aniqlandi. Jumladan, yaponiyalik tabiblar suv bilan davolash orqali 100% natijani qo'lga kiritishdi. Bu borada quyidagi ma'lumotlarni ommaga ma'lum qilishdi. Suv bilan davolanadigan kasalliklar: bosh og'rig'i, qon bosimi, kamqonlik, anemiya, revmatizm, falaj, yurakning tez urishi, epilepsiya, tutqanoq kasalligi, semizlik, yo'tal, tomoq og'rig'i, astma, tuberkulyoz, sil kasalligi, meningit, bosh miya shamollashi, siydik yo'li bilan bog'liq boshqa kasalliklar, kislotalilik me'yordan ortiqligi, oshqozon shamollashi, ich ketishi, quloq, tomoq, burunga bog'liq har qanday kasalliklar. Iliq suv bilan davolanish muddati quyida ko'rsatiladi. Qand kasalligi davosi 30 kun. Qon bosimi ko'tarilgan bemorlar uchun 30 kun. Oshqozon kasalliklari 10 kun. Turli saraton kasalligi davosi 9 oy. Tuberkulyoz, meningit 6 oy. Qabziyat, qorin og'rig'i 10 kun. Siydik yo'liga bog'liq turli kasalliklar 10 kun. Quloq, tomoq, burun kasalliklari 20 kun. Hayz bilan bog'liq kasalliklar 15 kun. Yurak kasalliklari 30 kun. Bosh og'rig'i 3 kun. Anemiya 30 kun. Semizlik 4 oy. Falaj, epilepsiya, tutqanoq 9 oy. Astma 4 oy. Suv bilan davolanish usuli quyidagicha. Har kuni erta tongda 4 stakan 800 gram iliqdan sal issiqroq suv och qoringa ichiladi. Suv ichilgandan keyin 45 daqiqa o'tmaguncha hech qanday suyuqlik yoki taom iste'mol qilinmaydi. Nonushtadan keyin har safar iste'mol qilinadigan taomdan 2 soat oldin 4 stakan iliq suv ichiladi. Suv ichgach 2 soat kutishga qiynalgan bemorlar boshlanishiga vaqtni bir oz kamaytirib, masalan, 1 soatdan so'ng ovqat yeyishlari mumkin. Ziyovuddin Rahimning Baxtli hayot sari kitobidan.